Bir nutqida xotin-qizlarga va ularning tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Natijada bugungi kunda ular oilaviy daromadini oshirishga o'zlarining hissasini qo'shib kelishmoqda. Joriy yilning 25-avgust kuni O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi huzuridagi O'zbekiston agro axborot innovatsiya markazi tomonidan yuritilayotgan lider fermer orqali qishloq xo'jalik xotin-qizlarini qishloq xo'jaligida qo'shilgan qiymat zanjiriga jalb qilish va ularning daromadini yaxshilash loyihasi doirasida tumandagi tadbirkor xotin-qizlar uchun bir kunlik seminar trening tashkil etildi. Hozirda yurtimizda 80 mingdan ortiq fermer xo'jaliklari faoliyat olib borayotgan bo'lsa, shuning 7%dan ortig'iga xotin-qizlar rahbarlik qilmoqda. Aynan O'zbekistonning 2020-2026 yillari uchun mo'ljallangan taraqqiyot dasturining vazifalaridan biri ham aholining tomorqa maydonlarida yanada samarali foydalanishi uchun shart-sharoitlar yaratish hisoblanadi. Bugungi yana bir asosiy maqsadimiz lider fermer ayollar sonini ko'paytirish. Har bir tomorqachi uyda o'tirgan bir ayolimiz fermer ayol opalarimiz yoniga qo'shilsa, fermer ayollarimizni safi kengaysa, ko'proq mana uyda o'tirgandan ko'ra ko'proq shu xalqimizga, vatanimizga bir yordamlari, foydalari tegsa degan maqsadda shu bugungi tadbirda o'tkazyapmiz. Men o'ylayman, bugungi tadbirimizdan bir chiroyli bir shu kelganlar o'zlariga bir tushuncha olishadi. Boshlanishi juda ham yaxshi boshlanyapti. Fermer opalardan yaxshi-yaxshi savollar tushyapti. Tadbirimiz bir oshkora, ochiq oydinlikda chiroyli o'tyapti. Men o'ylayman, bugungi tadbirimizni shu kelajakda ancha bir nafi bo'ladi. Amalga oshirilayotgan bu kabi ishlardan kelgusida xotin-qizlarning jamiyatda o'z o'rnini topishlari hamda oilaviy daromadlarga katta hissa qo'shishlari nazarda tutilgan.